Keluvdik, hozir ajabsanda mashina ko'rib qoldik. Buni uzunligini ko'rsanglar, qoyil qolasizlar. Va ketdi, mana yoqqa qara, mana. To'y xizmatlari bo'lsa, aytaverasizlar, mana. Davrada rosa xizmat qilyapman. Ketdi, mana, ketdi, mana. Ketdi, mana. Oxiriga yetib bormaysizlar. Shunaqa limuzin bor ekan. Bu sotilaveradi hammi, aka? Sotilaveradi hammi? Kaltalar haydamoqchisiz, akamizniki bo'ladi. Agar sotadigan bo'lsa, ayting, nomeringizni qo'yib qo'yaman. Holatini ko'ryapsizlar. O'zimiz remont qilib, kaltaroq qilib haydaymiz deyapti akamiz. Xudo xohlasa, urilgan, chaqilgan joyi ham yo'q ekan, tekis ekan, qarang. Uzunligini qaranglar, uzunligini. Tugamaydi. Balonlari ham ko'ryapsizlar, kattaligini. Davron legendasi bo'lgan 01 T 151 ekan. Ichini bitta ko'ramiz hozir, buni ichini. Oho, ichi tayyor ekan, mana. Umuman toza holatda ekan bu. U kaltalashda ham kerak yo'q ekan. Holatini ko'ryapsizlar, oldingi rangi oq bo'lgan ekan. Limuzin Lincoln ekan. Holatini ko'ryapsizlar.